Şu azonning odobi shuki, shu narsani yaxshilab bilishligimiz kerak. Azon aytilganda bomdod namozi, peshin namozi, asr namozi, shomdan boshqa xufton namozi. Demak, shomdan tashqari namozlarning hammasida azon aytilgandan keyin jamoat odamning kelishligini kutishlik mustahab amal bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kutishga buyurganlar. Bizda nima qiladi? Bizda azon aytib darhol hali peshindamidi, asrdamidi, ya peshindagi sunnat bor. Xufton namozlarida azon aytgandan keyin darhol takbir aytiladi. Ana o'sha aslida durus emas. Bu haqida hadis bor. An Jabirin radiyallohu anhu anna Rasulullohi sallallohu alayhi vasallam qala li Bilalin ya Bilalu idza adhanta fatarassal في آذانك وإذا أقمت فاحذر واجعل بين آذانك وإقامتك قدر ما يفرغ الآكل من أكله والشارب من شربه والمعتصر إذا دخل لقضاء حاجته رواه الترمذي إمام الترمذي رحمة الله عليه صحيح حديث لن يقن ذات دن رواية خلنده Jabir radiyallahu anhu rivoyat qiladilar. Payg'ambar alayhisalom Bilolga aytdilarki, "Ey Bilol," dedilar. "Qachon azon aytsang, azoningni shoshilmay cho'zib ayt. Qachon iqoma aytsang," dedilar. Qarang, iqoma nima? Azon aytib bo'ldingiz, namozga turinglar ey, deb aytishlikni iqoma deyiladi. Ana o'sha iqoma aytsang, tezroq ayt. Tez aytiladi, bu azonga o'xshab cho'zilmaydi. Payg'ambar alayhisalom azon aytsang cho'zib va dona-dona qilib aytgin dedilar. Shoshmasdan. Lekin iqomani aytsang shoshil. Ya'ni tez ayt dedilar. Yana mana shu yerda aytayaptilarki, "Vaj'al bayna adhanika va iqomatika qadra ma yafrughu al-akilu min aklihi va ash-sharibu min shurbihi va al-mu'tasiru idha dakhala liqada'i hajatihi." Aytdilarki, azon bilan iqomang orasida dedilar. Taom yeyuvchi taomidan, sharob ichuvchi sharobidan, ya'ni bir choy ichib o'tirgan bo'lsa, ovqat yeb o'tirgan bo'lsa, ovqatidan, choy ichib o'tirgan bo'lsa, choyini ichib bo'lguncha, qistanib qolgan dedilar. Qozoi hojatidan forig' bo'lguncha vaqt qo'ygin dedilar. Demak, ovqat yeb o'tirdi uyda bir kishi. Azonning ovozini eshitib qoldi. Ovqatimni shu mana shu qop ketmasin deb yarim kosani ovqatini yeb qo'yibdi, yarim kosasi turgan ekan. Ana o'shani yarim kosasini ichib olay deb ozgina non botirib ichib oldi. Qancha vaqt ketadi? Va namozga kelguncha qancha vaqt o'tadi? Ana o'sha azonni eshitgan odamning ovqatini yeb olib masjidga kelguncha vaqt qo'ygin deydilar. Agar choy ichib o'tirgan bo'lsa, choyni ichib bo'lguncha vaqt qo'ygin dedilar. Choy ichib bo'lguncha endi 20 daqiqa, 30 daqiqa emas. O'sha choyni ichib ozgina taomini oxirgacha yeb olishlik, taomini tugatib olishlik. Ba'zilar haligi taomini tugatmasdan masjidga yugurib kelsa, ovqatimni yarim qolib ketdi-da, chala qolib ketdi, qornim ochidi, hali yeyishim kerak degan xayol bormaslik uchun, ibodatini mukammal ado qilishlik uchun ovqat yeydigan ovqatni yeb olguncha, ichadigan, ya'ni choy poyini ichib olguncha, o'sha ichadigan narsasini dedilar va hojati qistanib qolgan odam. Misol uchun bir odam azon ovozini eshitdi-yu endi masjidga chiqaman desa hojat qistab qoldi. Endi nima qiladi u? Darhol hojatga kiradi, hojatda ushlanadi va tahorat qilib olguncha qancha vaqt o'tishi mumkin? Oling, yana 5 daqiqa o'tsin. 6 daqiqa o'tsin. Ana o'sha paytgacha payg'ambar alayhisalom aytdilarki, qistanib qolgan odam hojatiga chiqquncha san o'rtada azon bilan iqomangni o'rtasiga vaqt qo'ygin dedilar. Bomdodda qo'yiladi vaqt. Misol uchun bomdodda bizlarda azon bomdod vaqti kirgandan aytiladi, keyin ancha quyosh chiqishidan bir yarim soat 40 daqiqalar oldin o'qilsa afzal. Tong otishga yaqin paytda bomdodni o'qishlik afzal. Ana endi unga mayli. Peshin namozda mayli azon aytilgandan keyin 4 rakat sunnat bor. 4 rakat sunnatni o'qiguncha uncha-muncha odam kelaveradi. Endi bizda gap shom namozi bo'lsa, agar shom namozida azon aytildimi, darhol takbir aytiladi. Quyosh botgandan keyingi shom namozining vaqti qisqa. Hamda taom vaqti.
O vaqtda odamlarni kuttirib turilmaydi. Ozon aytilgandan keyin darhol takbir aytiladi. Lekin bizda qoladigan asr bilan xufton qolyapti. Ana o'sha asr bilan xuftonga taalluqli va peshinga ham taalluqli gapki, ana ovqat yeyotgan ovqatini yuvasin, ichayotgan ichadigan narsasini ichuvasin va hojatga qistanib qolgan odam hojatini demak chiqquncha o'shandan forig' bo'lguncha sen o'rtada vaqt qoldirgin dedilar. Faqat shom bundan demak mustasno, shom tezroq o'qishga amrlar borligi uchun azondan keyin o'tirmasdan bir oz o'tishi bilan darhol demak iqomani aytadi azon duosini o'qigandan keyin.